Joriy yilning 15 iyun kuni G'allarol tumanidagi Sangzor 15 yo'l patrul xizmati maskanida viloyat ichki ishlar boshqarmasi patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi xodimlari Kia Bongo rusumli yuk mashinasini to'xtatib tekshirganlarida avtoulo yukxonasida hujjatlarsiz 1679 kg go'sht olib ketayotganligini aniqladilar. Surishtiruv davomida Qashqadaryo viloyati Koson tumani Chuqurov mahallasida yashovchi 1988 yilda tug'ilgan haydovchi go'shtni Toshkent shahrida noma'lum shaxslar qabul qilib olishlari kerak bo'lganligini, lekin mahsulotning nima maqsadda ishlatilishini bilmasligini ma'lum qildi. E'tiborlisi qop va polietilen paketlarga joylangan qo'lansa hidli ushbu go'sht tarkibidan birorta ham suyak topilmagan. Mazkur jihat etning qaysi hayvonga mansubligini aniqlashni qiyinlashtiradi, ammo mahsulot qoramol, qo'y va echkiga tegishli emas degan xulosaga kelingan. Aslida tashilayotgan har qanday go'sht veterinar ko'rigidan o'tkazilishi va bu to'g'rida ma'lumotnoma berilishi lozim. Ya'ni veterinar etning sifatli ekanligini, viruslar bilan zararlanmaganligini kafolatlashi shart. Shuningdek, go'shtni yetkazib beruvchi va oluvchi tadbirkorlik subyektlari o'rtasida shartnoma tuzilishi zarur. Yana ham aniqrog'i harom va sifatsiz go'sht iste'molidan himoyalash uchun xizmat qiladi. Xuddi shunday bir qator kimyoviy tozalashlardan so'ng, eng sifatsiz etni ham tayyor yoki yarim tayyor mahsulotga aylantirish mumkinligi bugun hech kimga sir emas. Ayni vaqtda go'sht Jizzax shahridagi muzxonada saqlanmoqda. Mutaxassislar mahsulotning sifatini aniqlash, xususan kasallik yo'qotuvchi omillar bor yo'qligi nuqtai nazaridan tahlil o'tkazishyapti. Pirovardida sifatsiz etni yo'q qilish ko'zda tutilgan.